Assalomu alaykum qadrli futbol muxlislari. Bugun 27-oktyabr kuni O'zbekiston futbol assotsiatsiyasida Superliga so'nggi o'yinlardagi hakamlarning xatolari muhokama qilindi. Unda O'zbekiston futbol assotsiatsiyasi birinchi vitse-prezidenti Ravshan Ermatov, hakamlar qo'mitasi vakili Valentin Kovalenko, hakamlar qo'mitasi raisi Erkin Baxtiyorov ishtirok etib, jurnalistlar qarshisida hakamlarning Superliga so'nggi turlardagi baxsli vaziyatlarni tahlil qilib, savollarga javob berishdi. Video kengroq tarqalishi uchun like bosishni hamda o'z fikrlaringizni izoh qilib yozib qoldirishni unutmang. Dastlab Ravshan Ermatov hakamlarni quyidagicha tanqid qildi. Oshing halol bo'lsa, ko'chada ye deyishadi. Hech kimdan yashiradigan, berkitadigan narsamiz yo'q. Xato bo'lsa, xatoni tushuntirib berishimiz kerak. Butun dunyoda o'yin davomidagi jarayonlarda xatolar kuzatiladi. Angliya, Ispaniya, Italiya chempionatlarida ham har turda xatolar kuzatiladi. So'nggi jahon chempionatida 23 ta o'ta qo'pol xato kuzatilgan. Dunyoni top hakamlari shunday xatoga yo'l qo'ygan. Hamma o'ylaydiki, ularning xato qilishga haqqi yo'q deb. Ular ham inson, xato qilishga haqqi bor. Xafa bo'lishmasin. Top darajaga chiqishga bizni hakamlarda hali ancha bor. Yuziga aytaman, xafa bo'lishmasin yana. Chunki kerakli darajada o'zini qiynamayapti, o'z ustida ishlamayapti, tahlilga jiddiy yondashmayapti. Agar o'zini, hayotini bag'ishlasa, umuman boshqa saviyada bo'lar edi. Hayotingni o'z ishingga bag'ishlamasang, natija bo'lmaydi. Choyxonaga borasan, yurasan, ishing qolib ketadi. Men o'yindan 3 kun avval jamoalarni, futbolchilarni o'rganmasam, uxlay olmas edim. O'yindan keyin ham uxlay olmasdim. Toki qayerda qanday qaror qabul qilganimni, tahlilini bilmagunimcha. Agar bunaqa yondashuv bo'lsa, ertaga natija bo'lmaydi. Bu masalani birinchi yoki ikkinchi marta emas, doim gapirib kelyapmiz, dedi Ravshan Ermatov. Ravshan Ermatov so'zlarini yakunlagach, Superliganing so'nggi o'yinlardagi hakamlarning xatolari birma-bir muhokama qilindi. Navbahor Bunyodkor 2-1 hisobida Navbahor g'alabasi bilan tugagan uchrashuvda 19-daqiqasida Navbahor futbolchisi Bunyodkor futbolchisiga shunday tarzda qo'pollik ishlatgan edi. Bosh hakam Akobirxo'ja Shukrulloyev Navbahor o'yinchisiga qizil kartochka bermay, qo'pol xatoga yo'l qo'ygan deb topildi. Shu kuni Varda ishlagan Firdavs Norsafarov ham qo'pol xatoga yo'l qo'ygan deb topildi. Paxtakor Qizilqumni 4-2 hisobda mag'lubiyatga uchratgan uchrashuvda Firdavs Norsafarov Navoiy klubi darvozasiga 2 marta penalti belgilagan edi. Ularning ikkinchisida penalti belgilashda xatoga yo'l qo'yganini tan oldi. Superliga so'nggi turda Nasaf Andijon maydoniga safar uyushtirdi. 1-1 hisobidagi durang qayd etildi. Uchrashuvning ikkinchi bo'limida Nasaf futbolchilari burchak zarbasidan so'ng gol urishga erishgan va bu gol bosh hakam Aziz Asimov tomonidan inobatga olinmagan edi. Muhokama davomida gol urilgan vaziyatda Nasaf futbolchilaridan birining qo'liga tekkan deb topildi. Bosh hakam Aziz Asimov esa to'g'ri qaror chiqargani e'tirof etildi. Bundan tashqari o'yin jonli efirda televideniyada namoyish qilinmagan sababli bu vaziyatni turli tomonlardan olingan video lavhalari yo'q ekani uchun barchadan uzr so'raldi. Ravshan Ermatov barchadan ushbu vaziyatga xolis baho berishni so'radi. Yil boshida Navbahor Paxtakor o'yini so'ngida Sardor Rashidov jarima maydonchasi ichida yiqilgan vaziyatda bosh hakam Firdavs Norsafarov VAR tizimi orqali takroriy lavhani tomosha qilishga nima uchun 6 daqiqa sarflaganini o'sha paytda monitor o'chib qolgani bilan izohladi. Теперь уже моменты экрана учтет, который мне монитор показывает, на какое-то время учтет. 2 soat u 30 daqiqa davom etgan muhokamani qisqa daqiqalar ichida tushuntirib berishga harakat qildim. E'tiboringiz uchun rahmat.